Bugun men siz bilan juda muhim masalani gaplashmoqchiman. Iyuldan boshlab ayrim fuqarolarning pensiyasiga yangi ma'lumotnoma yoki tasdiqlovchi hujjatlar bo'lmasa, vaqtincha to'xtatilishi yoki bloklanishi mumkinligi haqida ogohlantirishlar tarqalmoqda. Bu gap har bir pensioner, nogironlik pensiyasi oluvchi, boquvchisini yo'qotgan oila a'zolari, chet elga chiqib ketgan fuqarolar va ularning farzandlariga bevosita tegishli bo'lishi mumkin. Men bu mavzuni qo'rqitish uchun emas, balki siz vaqtida tayyorgarlik ko'rishingiz uchun tushuntiryapman. Chunki ko'pchilik pensiya masalasida birgina hujjat yetishmasa ham oylar davomida ovora bo'lib qoladi. Shuning uchun hoziroq kanalga obuna bo'lib qo'ying, videoga like bosing, yaqinlaringizga ham yuboring. Ayniqsa uyda keksa ota-onasi borlar bu ma'lumotni oxirigacha eshitsin. Avval qanday edi? Oldin ko'p holatlarda pensiya tayinlangandan keyin odam har oy pulini kartasidan olib yuraverardi. Ayrim ma'lumotlar. Masalan, fuqaroning tirikligi, yashash joyi, nogironlik holati, o'qishda davom etayotgan farzandning maqomi yoki chet elda yashayotgan pensionerning tasdiqlov qog'oz shaklida yoki alohida murojaat orqali tekshirilardi. Ya'ni tizim ko'p joyda odamning o'zi kelib hujjat olib kelishiga bog'liq edi. Endi esa davlat organlari o'rtasida elektron ma'lumot almashinuvi kuchaymoqda. Bu yaxshi tomoni bilan byurokratiyani kamaytiradi. Lekin ikkinchi tomoni ham bor. Agar tizimda siz haqingizda ma'lumot noto'g'ri chiqsa, eski bo'lsa yoki umuman ko'rinmasa, pensiya to'lovi xavf ostida qolishi mumkin. Masalan, yashash manzilingiz yangilanmagan, pasport ma'lumotlari tizimga to'liq tushmagan, nogironlik bo'yicha tibbiy xulosa muddati tugagan, o'quvchi yoki talaba farzandning ma'lumotnomasi yangilanmagan bo'lsa, to'lov vaqtincha ushlab turilishi ehtimoli paydo bo'ladi. Men bu yerda eng muhim narsani aniq aytaman. Hammaning pensiyasi birdaniga bloklanadi degan gapni to'g'ri deb qabul qilish kerak emas. Lekin ayrim toifadagi fuqarolar albatta o'z hujjatlarini tekshirtirib olishi shart. Chunki pensiya tizimida pul avtomatik to'lanadi, lekin asos ham avtomatik tekshiriladi. Asos yo'q yoki shubhali bo'lsa, tizim savol beradi. Savolga javob berilmasa, to'lov vaqtincha to'xtashi mumkin. Hozirgi o'zgarishlarning mazmuni shundan iboratki, pensiya va nafaqalarni to'lashda fuqaroning huquqi elektron bazalar orqali qayta tekshiriladi. Oddiy qilib aytsam, davlat siz haqingizda bir nechta joydan ma'lumot oladi. FHDYOdan tug'ilganlik yoki vafot holati, ichki ishlar tizimidan shaxsiy hujjat va manzil, tibbiy mehnat ekspertizasi yoki tegishli komissiyalardan nogironlik holati, ta'lim muassasalaridan o'qish davom etayotgani, bandlik va soliq bazalaridan ish staji yoki daromad bilan bog'liq ayrim ma'lumotlar. Agar shu bazada moslik bo'lsa, odam hech nima qilmasligi ham mumkin. Lekin agar moslik bo'lmasa, muammo chiqadi. Masalan, kartaga pensiya tushmay qoladi. Bank ilovasida to'lov ko'rinmaydi. Pensiya jamg'armasi bo'limiga borsangiz, ma'lumot yangilanishi kerak deyishadi. Eng yomoni odam buni pensiya kuni kelganda biladi. Men shuning uchun ham oldindan ogohlantiryapman. Pul tushmay qolishini kutmasdan hujjatlaringizni tekshiring. Birinchi navbatda nogironlik pensiyasi yoki nogironlik nafaqasi oluvchilar e'tiborli bo'lishi kerak. Chunki bunday to'lovlar ko'pincha nogironlik muddati va tibbiy xulosa bilan bog'liq bo'ladi. Agar sizda nogironlik muddati belgilangan bo'lsa, xavotir kamroq bo'lishi mumkin. Lekin muddatli nogironlik bo'lsa, masalan 2025 yil 7-iyungacha deb berilgan bo'lsa, 1 iyuldan keyin yangi xulosa bazaga tushmasa, to'lov to'xtashi ehtimoli bor. Bu yerda men oldin olganman degan gap yetarli bo'lmaydi. Tizim hozirgi huquqni ko'rishni xohlaydi. Ikkinchi toifa boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladigan oilalar. Masalan, ota vafot etgan, ona 2 farzand uchun pensiya oladi. Farzandlaridan biri 19 yoshga to'lgan. Lekin kollej yoki universitetda kunduzgi bo'limda o'qiyapti. Bunday holatda o'qishda davom etayotgani tasdiqlanishi kerak. Agar ta'lim muassasasi ma'lumoti elektron bazaga tushmagan bo'lsa yoki eski ma'lumotnoma muddati tugagan bo'lsa, o'sha farzand uchun to'lov to'xtashi mumkin. Oila buni kech bilsa, keyin universitetdan ma'lumotnoma olib, pensiya bo'limiga topshirib, qayta hisob-kitob kutishiga to'g'ri keladi. Uchinchi toifa chet elda yurgan yoki uzoq muddat boshqa davlatda yashayotgan pensionerlar. Ba'zi fuqarolar Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, Koreya yoki boshqa davlatlarda farzandlari bilan yashaydi. Pensiyasi O'zbekistondagi kartaga tushadi. Bunday holatlarda tiriklikni tasdiqlash, doimiy yashash holati ishonchnoma orqali
pul olish kabi masalalar alohida tekshirilishi mumkin. Agar pensionerning o'zi ko'rinmasa, aloqa bo'lmasa, kerakli tasdiq bo'lmasa, to'lovda muammo yuzaga keladi. 4-toifa hujjatlari o'zgarganlar. Masalan, familiya almashgan, pasport ID kartaga almashtirilgan, manzil o'zgargan, lekin pensiya hujjatlarida eski ma'lumot qolgan. Bu holatda odam aslida huquqini yo'qotmaydi, lekin tizimda shaxsni bir xil aniqlash qiyinlashadi. Men amaliyotda shunday holatlarni ko'p ko'rganman. Odam men 20 yildan beri shu pensiyani olyapman deydi. Lekin bazada eski pasport raqami bilan yangi ID raqami bir-biriga ulanmagan bo'ladi. Natijada oddiy texnik masala katta muammoga aylanadi. 5-toifa boshqa viloyatga ko'chgan pensionerlar. Masalan, pensioner Andijonda ro'yxatda, lekin Toshkentda farzandining uyida yashayapti. Kartaga pul tushib turgani uchun hech qayerga bormaydi. Keyin ma'lumotlarni solishtirish paytida yashash joyi, ro'yxat, xizmat ko'rsatuvchi pensiya bo'limi bo'yicha savollar chiqadi. Bu ham to'lovni kechiktirishi mumkin. Agar siz oddiy yoshga doir pensiya olayotgan bo'lsangiz, hujjatlaringiz to'g'ri bo'lsa, ID karta yoki pasport ma'lumotlaringiz yangilangan bo'lsa, yashash manzilingiz aniq bo'lsa va siz O'zbekistonda doimiy yashayotgan bo'lsangiz, katta xavotirga tushish shart emas. Lekin men baribir tekshirtirib olishni tavsiya qilaman. Chunki tekshirish bir kun vaqt oladi. Muammo chiqsa esa bir oy yoki undan ko'proq vaqt ketishi mumkin. Masalan, O'li Takis yoshli pensioner har oy 1.200.000 so'm pensiya oladi. Uning barcha hujjatlari joyida, kartasi o'z nomida, yashash manzili bazada to'g'ri. Bunday odamda muammo chiqish ehtimoli past. Lekin shu pensioner yaqinda pasportini ID kartaga almashtirgan bo'lsa-yu, pensiya bo'limiga bu haqda ma'lumot tushmagan bo'lsa, tekshirib qo'ygan yaxshi. Yana bir misol. 72 yoshli ona Namanganda ro'yxatda, lekin 2 yildan beri Toshkentda qizi bilan yashaydi. Pensiya kartasini qizi bankomatdan olib beradi. Agar tizim pensionerning yashash holatini, tirikligini yoki xizmat ko'rsatilayotgan hududni tekshirsa, savol chiqishi mumkin. Bu pensiya bekor bo'ladi degani emas, lekin tasdiqlovchi ma'lumot kerak degani bo'lishi mumkin. Birinchi misolni olaylik. Akmal aka 6000 yoshda nogironlik pensiyasi oladi. Uning nogironlik muddati 1 yilga berilgan. U avvalgi yili komissiyadan o'tgan, lekin bu yil sog'lig'i yomonligi sababli vaqtida bora olmagan. Iyul oyida pensiya tushmay qoldi. Bankka borsa, bank bizda to'lov kelmagan deydi. Pensiya bo'limiga borsa, nogironlik muddati tugagan, yangi xulosa kerak deyishadi. Akmal aka yana shifokorga boradi. Yo'llanma oladi, komissiyadan o'tadi. Xulosa bazaga tushishini kutadi. Shu orada 20-30 kun vaqt ketadi. Agar u iyundan oldin tekshirganida pul kechikmas edi. Ikkinchi misol. Dilfuza opa boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi oladi. Uning o'g'li 15 yoshga to'lgan, universitetning ilk kursida o'qiydi. Opa farzandim o'qiyapti, demak pensiya davom etadi deb o'ylaydi. Lekin universitetdan o'qish joyi haqida ma'lumot elektron tarzda tasdiqlanmagan yoki pensiya bo'limiga yetib bormagan. Natijada o'g'li uchun to'lanadigan qismi to'xtaydi. Agar umumiy to'lov 1 million 500 ming so'm bo'lgan bo'lsa, undan 600-700 ming so'm kamayib qolishi mumkin. Bu oila budjetiga juda katta zarba. Uchinchi misol. Mahmud aka Rossiyada farzandi bilan yashaydi. O'zbekistonda pensiya kartasi bor. Har oy pul tushadi, nabirasi kartadan olib turadi. Lekin bir kuni to'lov to'xtaydi. Sababi pensionerning tirikligi yoki vakolatli shaxs orqali pul olish huquqi bo'yicha tasdiq kerak bo'lgan. Bu yerda muammo shundaki, odam chet elda bo'lgani uchun hujjatni olish, konsullik yoki notarial tasdiq masalasini hal qilish ko'proq vaqt oladi. Shuning uchun chet eldagi pensionerlar ayniqsa oldindan harakat qilish kerak. 4-misol. Saodat opa turmushga chiqqandan keyin familiyasi o'zgargan. Keyin ajrashgan. Keyin yana eski familiyasiga qaytgan. Pensiya hujjatlarida esa bir joyda eski familiya, bir joyda yangi familiya qolgan. Bank kartasi boshqa ma'lumot bilan ochilgan. Bir qaraganda mayda narsa, lekin elektron tizim uchun bu juda muhim. Chunki tizim odamni bitta shaxs sifatida aniq tanish kerak. Familiya, tug'ilgan sana, joy shashir, pasport raqami bir-biriga mos bo'lmasa, to'lov jarayonida to'xtalish bo'lishi mumkin. Bu yerda hammani bir xil hujjat kutyapti deb aytish noto'g'ri. Kerak bo'ladigan ma'lumotnoma sizning pensiya turiga bog'liq. Yoshga doir pensiyada asosan shaxsiy hujjatlar, yashash manzili va bank rekvizitlari muhim. Nogironlik pensiyasida tibbiy xulosa
nogironlik guruhi muddati va komissiya qarori muhim. Bo'g'uvchisini yo'qotganlik pensiyasida vafot etgan shaxs bilan qarindoshlik, farzandning yoshi, o'qish holati va kunduzgi ta'limda ekanligi muhim. Ish staji bilan bog'liq qayta hisob kitoblarda esa mehnat daftarchasi. Arxiv ma'lumotnomalari ish haqi haqidagi tasdiqlar kerak bo'lishi mumkin. Masalan, farzandingiz 15 yoshdan katta bo'lsa, lekin kunduzgi bo'limda o'qisa, o'qish joyidan ma'lumotnoma kerak bo'lishi mumkin. Unda talabaning familiyasi, ismi, otasining ismi, tug'ilgan sanasi, ta'lim shakli, kursi, o'qishga qabul qilingan sanasi va hozir o'qiyotgan aniq yozilgan bo'lishi kerak, agar sirtqi yoki kechki bo'lsa. Ayrim to'lovlar bo'yicha huquq boshqacha baholanishi mumkin. Shuning uchun ma'lumotnomadagi birgina so'z ham muhim. Nogironlik bo'yicha esa tibbiy xulosaning muddati juda muhim. Agar sizga 2 guruh nogironligi 2024 yil iyuldan 2025 yil iyulgacha berilgan bo'lsa, 2025 yil 2 iyuldan keyin tizim yangi asos so'rashi mumkin. Bu holatda mening kasalligim tuzalmagan degan og'zaki gap yetmaydi. Rasmiy xulosa bo'lishi kerak. Eng ko'p uchraydigan xato odamlarning agar muammo bo'lsa, o'zlari telefon qiladi deb o'ylashidir. Amalda har doim ham shunday bo'lavermaydi. Telefon raqamingiz eski bo'lishi mumkin. SMS kelmasligi mumkin. Mahalla xodimi sizni topmasligi mumkin. Shuning uchun o'zingiz tashabbus ko'rsatishingiz kerak. Ikkinchi xato bankni ayblash. Pensiya tushmasa, ko'pchilik darhol bankka boradi. Bank faqat kelgan pulni karta hisobiga o'tkazadi. Agar pensiya jamg'armasi tomonidan to'lov yuborilmagan bo'lsa, bank hech nima qila olmaydi. Shuning uchun birinchi tekshiruv pensiya bo'limi yoki tegishli rasmiy elektron xizmat orqali bo'lishi kerak. Uchinchi xato ishonchnoma masalasida bo'ladi. Ba'zi farzandlar ota-onasining kartasini olib yuradi, PIN kodini biladi. Pulini yechadi. Lekin rasmiy vakolat bo'lmasa, bu keyinchalik muammo tug'dirishi mumkin. Ayniqsa pensioner kasal bo'lsa, yura olmasa yoki chet elda bo'lsa, notarial ishonchnoma. Vakil orqali murojaat qilish tartibi to'g'ri rasmiylashtirilgani ma'qul. 4-nozik masala vafot holati bilan bog'liq. Agar pensioner vafot etgan bo'lsa, uning kartasiga tushgan pulni olish qonuniy muammo keltirib chiqarishi mumkin. Ba'zilar baribir tushibdi, olib ishlatdik deydi. Lekin keyin ortiqcha to'langan summa qaytarilishi talab qilinadi. Shuning uchun meros, dafn puli, oxirgi oy to'lovi kabi masalalarni qonuniy yo'l bilan hal qilish kerak. 5-masala qayta hisob kitob. Ayrim pensionerlar eski ish staji yoki arxiv ma'lumotlarini topib, pensiyani oshirish uchun murojaat qiladi. Agar hujjat soxta, noto'liq yoki tasdiqsiz bo'lsa, nafaqat oshirish rad etiladi, balki oldingi to'lovlar bo'yicha ham savollar tug'ilishi mumkin. Shu sababli har qanday ma'lumotnoma rasmiy, muhrli yoki elektron tasdiqli bo'lishi kerak. Endi eng kerakli qismga o'tamiz. Nima qilish kerak? Men sizga bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, shaxsiy hujjatlaringizni tekshiring. Pasport yoki ID karta amal qilayotgan bo'lsin. JSH raqamingiz to'g'ri ko'rsatilgan bo'lsin. Familiya, ism, tug'ilgan sana, manzil bank kartasidagi va pensiya hujjatlaridagi ma'lumotlar bilan mos bo'lsin. Agar yaqinda hujjat almashtirgan bo'lsangiz, pensiya bo'limida ma'lumot yangilanganini so'rab biling. Ikkinchi qadam, pensiya turini aniqlang. Siz yoshga doir pensiya olasizmi? Nogironlik pensiyasimi? Boquvchisini yo'qotganlik pensiyasimi yoki ijtimoiy nafaqami? Har birining talabi boshqa. Agar o'zingiz tushunmasangiz, pensiya bo'limiga boring va mening to'lovim qaysi asosda tayinlangan, qaysi hujjatlar muddati tugashi mumkin deb aniq so'rang. Uchinchi qadam, muddatli hujjatlarni alohida tekshiring. Nogironlik xulosasi, talabalik ma'lumotnomasi, ishonchnoma, yashash joyi bo'yicha vaqtinchalik ro'yxat. Chet eldagi tasdiqlar muddatsiz bo'lmasligi mumkin. Ularning qachon tugashini daftarga yozib qo'ying. Masalan, 30 iyunda tugaydigan hujjatni 1 iyulda emas, kamida 10 kun oldin yangilashga harakat qiling. 4-qadam. Bank kartangizni tekshiring. Karta muddat tugagan bo'lsa, pensiya yuborilgan taqdirda ham puldan foydalana olmaysiz. Kartadagi ism, familiya hujjat bilan mos bo'lishi kerak. Agar karta yo'qolgan bo'lsa yoki bloklangan bo'lsa, bankda yangisini oching va kerak bo'lsa, pensiya bo'limiga yangi rekvizitni yetkazing. 5-qadam, mahalla yoki pensiya bo'limi bilan aloqani yo'qotmang. Telefon raqamingiz yangilangan bo'lsin. Agar siz boshqa manzilda yashayotgan bo'lsangiz, xabar bering. Ayniqsa yolg'iz yashovchi keksalar uchun qo'shni, farzand yoki yaqin qarindoshning telefon raqami ham foydali bo'lishi mumkin. 6-qadam.
Hujjat topshirganda albatta qayd raqami yoki qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi oling. Og'zaki qoldirib keting degan gap bilan cheklanib qolmang. Agar keyin hujjat yo'qolsa yoki tizimga tushmasa, sizda isbot bo'lishi kerak. Elektron murojaat qilgan bo'lsangiz, murojaat raqamini saqlang. Qog'oz topshirgan bo'lsangiz, nusxasiga qabul qilingan sana qo'ydiring. Eng asosiy manzil siz yashayotgan hududdagi pensiya jamg'armasi bo'limi. Shuningdek, davlat xizmatlari markazi orqali ayrim xizmatlarni olish mumkin. Elektron hukumat portallari yoki rasmiy mobil ilovalar orqali ham ma'lumot tekshirish imkoniyatlari bo'lishi mumkin. Lekin men har doim aytaman, faqat rasmiy manbalarga ishoning. Telegramdagi noma'lum kanallar, falon summa evaziga pensiyangizni ochib beramiz degan odamlar hujjatsiz vositachilar xavfli. Murojaat qilganda savolni umumiy bermang. Pensiyam bloklanmaydimi desangiz, sizga umumiy javob berishlari mumkin. Aniq so'rang. Mening hujjatlarimda muddati tugaydigan ma'lumotnoma bormi? Nogironlik xulosam bazada ko'rinib turibdimi? Farzandimning o'qish ma'lumoti pensiya tizimiga tushganmi? Pasportimni ID kartaga almashtirganimdan keyin ma'lumot yangilanganmi? Bank kartam rekvizitlari to'g'rimi? Agar siz chet elda bo'lsangiz. O'zbekistondagi yaqin qarindoshingizga rasmiy ishonchnoma berish masalasini ko'rib chiqing. Konsullik orqali tasdiqlash kerak bo'lsa, oldindan navbat oling. Chet eldan hujjat yuborish ko'p vaqt oladi. Shuning uchun bu ishni oxirgi kunga qoldirmang. Agar pensiya odatdagi kuni tushmasa, avvalo vahimaga tushmang. Birinchi kuni bank ilovasini tekshiring. Karta faolmi, muddati tugamaganmi, bloklanmaganmi? Keyin bankdan to'lov kelmaganini aniqlang. Agar bankda muammo bo'lmasa, pensiya bo'limiga murojaat qiling. Murojaatda aniq yozing. Men falon turdagi pensiya olaman. Oxirgi to'lov falon oyda tushgan, bu oy tushmadi. Sababini tushuntirib berishingizni va to'lovni tiklash uchun kerakli hujjatlar ro'yxatini berishingizni so'rayman. Shunday yozsangiz sizga aniq javob berishlari osonlashadi. Agar hujjat yetishmasa, darhol to'plang. Masalan, talabalik ma'lumotnomasi kerak bo'lsa, dekanat yoki o'quv bo'limidan oling. Nogironlik xulosasi kerak bo'lsa, poliklinika va tegishli tibbiy komissiya tartibini boshlang. Manzil bo'yicha muammo bo'lsa, ro'yxatga olish idorasi yoki ichki ishlar organlari orqali aniqlik kiriting. Hamma hujjatni topshirgandan keyin qabul qilinganini tasdiqlovchi ma'lumotni saqlang. Yana bir muhim jihat. Agar to'lov asossiz to'xtatilgan deb hisoblasangiz, yozma ravishda izoh talab qiling. Og'zaki gap bilan cheklanib qolmang. Yozma javob bo'lsa, keyin yuqori tashkilotga yoki sudga murojaat qilish imkoniyatingiz aniqroq bo'ladi. Lekin ko'p holatda muammo sudgacha bormaydi. Hujjat yangilansa to'lov tiklanadi. Bunda yangiliklar chiqqanda firibgarlar ham faollashadi. Ular pensiyangiz bloklanmasligi uchun ma'lumotnomani biz tayyorlaymiz. Bazaga kiritib beramiz. Navbatsiz hal qilib beramiz deb pul so'rashi mumkin. Men qat'iy ogohlantiraman. Rasmiy bo'lmagan odamga pasport nusxasi, karta raqami, SMS kod, PIN kod yoki shaxsiy ma'lumotlaringizni bermang. Pensiya masalasi faqat rasmiy idora, davlat xizmati yoki vakolatli tashkilot orqali hal qilinadi. Ayniqsa keksa odamlar telefon orqali aldovga uchrashi oson. Kimdir qo'ng'iroq qilib, pensiyangiz bloklanadi. Hozir SMS kodni ayting desa, bu firibgarlik bo'lishi ehtimoli juda yuqori. Hech qaysi rasmiy xodim sizdan bank kartangiz PIN kodini yoki SMS tasdiqlash kodini so'ramasligi kerak. Farzandlar, iltimos, ota-onangizga buni tushuntiring. Xulosa qilib aytsam, 1 iyuldan keyin hammaning pensiyasi avtomatik bloklanadi deb vahima qilish kerak emas. Lekin hujjatida muddat tugagan, ma'lumoti bazada ko'rinmayotgan, nogironlik yoki o'qish bo'yicha tasdiqlari yangilanmagan, chet elda yurgan yoki shaxsiy ma'lumotlari o'zgargan fuqarolar albatta tekshirtirib olish kerak. Pensiya bu odamning yashash manbai. Uni bir kun bo'lsa ham kechikishi oilaga ta'sir qiladi. Men sizga maslahat beraman. Bugunoq hujjatlaringizni ko'rib chiqing. Kerak bo'lsa pensiya bo'limiga murojaat qiling. Savollarni aniq bering. Hujjat topshirsangiz tasdiq oling va firibgarlardan ehtiyot bo'ling. Shu oddiy harakatlar sizni katta ovoragarchilikdan saqlaydi. Agar sizda shunga o'xshash holat bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Pensiya tushmay qolganmi? Qanday hujjat so'rashgan? Qancha vaqtda hal bo'lgan? Sizning tajribangiz boshqa odamlarga yordam beradi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni ota-onangizga, qarindoshlaringizga, mahalladagi pensionerlarga albatta yuboring.